tezkor xabarlar biz davom etamiz videomiz davomida qobul aeroportidagi holatlar afg'oniston milliy maxsus kuchlari korpusi rasman tarqatib yuborildi afg'oniston haqida Emmanuel Macron nima dedi axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi direktori o'zbekiston kickboxing assotsiatsiyasi prezidenti etib tayinlandi korrupsiya nimalarga olib keladi Taliban ayol shifokorlar bilan uchrashdi Taliban jangchilari nonushta qilmoqda diqqat qobul aeroportidagi holat ushbu videoda qobul aeroportidagi tartibsizliklarni bevosita o'zingiz ko'rishingiz mumkin barcha yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalda tomosha qilib boring videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang afg'oniston milliy maxsus kuchlari korpusi rasman tarqatib yuborildi bu haqda Interfax xabar bermoqda so'nggi daqiqalarga qadar maxsus kuchlar hech qanday beparvolik ko'rsatmadi va hukumat va afg'on xalqining hayoti mol mulkini saqlab qolish uchun zarur deb bilgan hamma narsalarni qildi deydi xabarda eslatib o'tamiz afg'oniston mamlakati o'n beshinchi avgust kuni to'laligicha tolibon nazorati ostiga o'tdi va ko'p o'tmay prezident ashraf g'ani mamlakatni tark etdi hamda uning qayerda ekanligi hanuzgacha noma'lumligicha qolmoqda afg'oniston terrorchilar boshpanasiga aylanmasligi kerak emmanuel makron fransiya prezidenti emmanuel makron tolibon tomonidan bosib olingan afg'onistonni yana terrorchilik guruhlarining boshpanasiga aylanishiga yo'l qo'ymaslik kerakligini aytdi afg'oniston avvalgidek terrorizmning muqaddas joyiga aylanmasligi kerak bu tinchlik uchun shart deydi makron afg'onistondagi vaziyat haqida mamlakatga teledastur orqali u islomiy terrorizmga qarshi kurashni har qanday shaklda davom ettirish uchun boshqa yevropa davlatlari va ittifoqchilari bilan hamkorlikda bar qancha tashabbuslarni amalga oshirish niyatida ekanligini ta'kidladi terroristik guruhlar afg'onistonda mavjud va barqarorlikdan foyda ko'rishga intiladi birlashgan millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashi mas'uliyatli bo'lishi va javob berishi kerak deya qo'shimcha qildi prezident Taliban jangarlari nonushta qilmoqda tolibonning zamonaviy hayotga xush kelibsiz Jangarlarning ovqatlanishi usuli mana shunday mana shunaqa insonlar afg'onistonda yangi davr yangi jahon sivilizatsiyasi bilan boshlamoqchi tezkor axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi direktori o'zbekiston kickboxing assotsiatsiyasi prezidenti etib saylandi bugun axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligida o'zbekiston kickboxing assotsiatsiyasi navbatdagi konferensiyasi o'tkazildi ta'kidlanishicha shu paytga qadar assotsiatsiya prezidenti vazifasini bajarib kelgan oybek normetov assotsiatsiya raisligiga saylandi assotsiatsiya prezidentligiga esa axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktori asadjon xo'jayev saylandi mana korrupsiya nimalarga olib keladi afg'onistonlik amaldorlar pora evaziga qurollarni tolibonga topshirgan shuning uchun davlat mag'lub bo'lgan tolibon ayol shifokorlar bilan uchrashdi tolibon rasmiylari kobulda ayol shifokorlari bilan uchrashdi uchrashuv davomida ayol shifokorlardan o'z vazifasini davom ettirishini so'radi Aytishcha, talaba qizlar shariat taoyillariga e'tibor berib o'qishni davom ettirishadi va kollej hamda universitetlarga kira olishadi <coughs>